Jonim bergan jononim o'zing. Omonatim sendan, Xudoyo. To qiyomat armonim o'zing. Ibodatim sendan, Xudoyo. Kechirguvchi, rahimdir rahim va bilguvchi ko'ngilda arzim, mag'firligim sendan ko'p qarzim, xijolatim sendan, Xudoyo. O'g'il bergan, qiz bergan o'zing, rizq nasibat tuz bergan o'zing, zikr etmakka so'z bergan o'zing, qiroatim sendan, Xudoyo. Kuch berguvchi qodiru qudrat, o'ng yelkamda Rahmoning ulfat, yolvoraman, so'rayman madad, shijoatim sendan, Xudoyo. O'zing o'ngla, o'zing qo'llagin, o'zing to'g'ri yo'lga yo'llagin, o'z holimga tashlab qo'ymagin, kafolatim sendan, Xudoyo. Qiyomatda qilmagin qaro, rozi bo'lgin Parvardigoro, oshiq qulman o'zingga tanho, muhabbatim sendan, Xudoyo. Jonim bergan jononim o'zing, jonim bergan jononim o'zing. Omonatim sendan, Xudoyo. To qiyomat armonim o'zing, ibodatim sendan, Xudoyo. Kechirguvchi, rahimdir rahim va bilguvchi ko'ngilda arzim, mag'firligim sendan ko'p qarzim, xijolatim sendan, Xudoyo. O'g'il bergan, qiz bergan o'zing, rizq nasibat tuz bergan o'zing, zikr etmakka so'z bergan o'zing, qiroatim sendan, Xudoyo. Kuch berguvchi qodiru qudrat, o'ng yelkamda Rahmoning ulfat, yolvoraman, so'rayman madad, shijoatim sendan, Xudoyo. O'zing o'ngla, o'zing qo'llagin, o'zing to'g'ri yo'lga yo'llagin, o'z holimga tashlab qo'ymagin, kafolatim sendan, Xudoyo. Qiyomatda qilmagin qaro, rozi bo'lgin Parvardigoro, oshiq qulman o'zingga tanho, muhabbatim sendan, Xudoyo. Jonim bergan jononim o'zing.